Sabr tugadi. Rossiya va Turkiya dollarlardan voz kechdi. Rossiya xalqaro hisob-kitoblardan Amerika valyutasini siqib chiqarmoqda. Bunda Moskvaga AQSh bosimidan jafo chekkan savdo hamkorlari ko'maklashmoqda. Rossiya va Turkiya milliy valyutada hisob-kitob qilishga kelishib olgani dedollarizatsiyadagi navbatdagi yutuq bo'ldi. Tez orada Turkiya banklari Swift'ning rus muqobiliga o'tishadi va Mir kartalarini qabul qilishni boshlashadi. RIA Novosti xabarga asosan. Rubl va lira uchun hozirda jahon savdosidagi oldi-sotdining 70% dollarlarda amalga oshirilmoqda. Lekin Amerika valyutasining pozitsiyasi kundan-kunga zaiflashmoqda. Dollarlardan Washingtonning sanksiyalar ro'yxatiga tushgan va Oq uyning agressiv va oldindan aytib bo'lmaydigan siyosatidan charchagan mamlakatlar voz kechmoqda. Bundan 2 yil ilgari Rossiya, Eron va Turkiya neft, gaz va qator tovarlar uchun hisob-kitobni milliy valyutada amalga oshirishga qaror qilishgandi. 2017-yilning o'zidayoq qariyb 9% turk eksporti milliy valyutada amalga oshirilgandi. 2018-yil avgustida Donald Tramp turk po'lati importi tarifini 2 baravarga oshirdi. Shundan so'ng lira dollarga nisbatan 20%dan ortiq qadrsizlandi. Anqara eksportyor oldiga milliy valyutada xalqaro hisob-kitoblarning ulushini oshirish uchun har qanday vosita va mexanizmni ishga solish vazifasini qo'ydi. Kerakakin ishni ishlatgansiz? 3-ta ishlatdim. Soqolingizni ishlatgansiz 3-ta, real narsa 3-ta ishlatdim. 3 oyga yetdi, aka. Telefoningiz uchun eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling, akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinangiz o'tadiga ega bo'ldi. 2,5 oyda. 2,5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2,5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinangizga yetib keldilar, aka. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. O'tgan yili Turkiya bilan savdoning 22% rubl va liraga to'g'ri keldi. Shundan 21.1% rus valyutasi rublga. Bundan tashqari, Rossiya va Turkiya 12.9% hisob-kitobni yevroda amalga oshirdi. Shunday bo'lsa ham, qolgan 65%ni dollar egalladi. Endilikda ikki davlat Amerika valyutasidan voz kechishdagi navbatdagi qadamni tashlashdi. Rossiya moliya vaziri Anton Saluanov va Turkiya g'aznachilik va moliya vaziri Berat Albayrak imzolagan hukumatlararo bitim turk banklari va kompaniyalari rus to'lov tizimiga ulanishini nazarda tutadi. Turkiyada rus kartalari mirni qabul qilishga imkon beruvchi infratuzilma yaratiladi. Amalda bu ikki mamlakatning tijorat banklari transchegaraviy o'tkazmalar uchun to'g'ridan-to'g'ri korrespondentlik hisoblaridan yanada faol foydalanishi mumkinligini anglatadi. Swift muqobili. Swift xalqaro banklar aro axborot uzatish va to'lovlarni amalga oshirish tizimidan 200 dan ortiq mamlakatlardagi 10.8 mingga yaqin yirik tashkilotlar foydalanadi. Washington Moskvaga bir necha marta ushbu tizimdan uzib qo'yib bilan tahdid qilgandi. Bu barcha tahdidlarga javoban Rossiya banki moliyaviy xabarlarni uzatish tizimini yaratdi va hozirda xitoylik, turkiyalik va eronlik tartibga soluvchilar bilan uning ishini muvofiqlashtirmoqda. Olg'a siljish sezilmoqda. Swiftning rus muqobiliga 8 xorijiy banklar ulandi. 3-tasi to'liq ravishda to'lovlarni o'tkazmoqda. 5-tasi hozircha tizimni sinovdan o'tkazmoqda. Rossiyaga dollar tobeligini zaiflashtirishda Xitoy yordam bermoqda. Mamlakatlar o'rtasidagi hisob-kitobning milliy valyutadagi ulushi 17%ga yetdi va bu o'sishda davom etmoqda. 2015-yilda Gazprom neft o'zining butun neft eksportini Xitoyga yuanda amalga oshirdi. Joriy yilning avgust oyida esa Rosneft eksport shartnomalari uchun dollarlardan foydalanishni to'xtatishini ma'lum qildi. Xitoy ham o'zining moliyaviy tizimini rivojlantirmoqda. Unga bir necha Rossiya banklari allaqachon ulangan. Sentyabr oyida Eron bilan ham hisob-kitobni milliy valyutada faollashtirishga kelishib olindi.
Iyul oyida esa Rossiya va Hindiston markaziy banklari qurol-yarog' bo'yicha tegishli bitim tuzishdi. Qurol aslaha o'nlab milliard dollar keltiruvchi Rossiyaning Hindistonga asosiy eksporti. Bu boradagi eng yirik shartnoma 325 milliard rublga 5 dona S-400 Zenit raketa tizimlarini yetkazib berdi. Nimalar bo'lyapti? Farg'onada yana bir zo'ravon hokim chiqdi. Dang'ara tumani hokimi Said Murod Aminjonov har dushanba yig'ilish o'tkazib, gapni ta'lim xodimlarini kamsitish va haqorat qilishdan boshlaydi. Bu haqda Xalq ta'limi vazirligiga qarashli Ma'rifat gazetasining onlayn nashri vazirlikka asoslanib xabar bergan. Ma'lum bo'lishicha vazirlik vakillari tuman xalq ta'limi bo'limi mudiri Alimardon Sodiqov bilan suhbat qilgan. Suhbatda yig'ilishlarda hokim muntazam ravishda uni kamsitib, haqoratlagani, mudirlik senga qolgani yo'q deb so'kib haydagani aytilgan. Shu sababli u 24 sentyabr kuni viloyat xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'i M. Turdimatov huzuriga borib, egallab turgan lavozimidan o'z xohishiga ko'ra ozod etishni so'ragan. O'sha kundan boshlab A. Sodiqov ishga chiqmagan. O'sha kunlari Farg'ona viloyati hokimi yig'ilishiga ketayotganda maktab direktor o'rinbosarlari avariyaga uchrab halok bo'lishgandi. Ichki ishlar vazirligi keyinchalik ularning yig'ilishga emas, o'z yumushi bilan yo'lga chiqqanini iddao qilgandi. Xodimlari yo'l transport hodisasiga uchraganini eshitib, Xalq ta'lim boshqarmasi mudiri zudlik bilan voqea joyiga yetib borgan. U maktab direktorlari dafn marosimlarida qatnashgan va xodimlarning Farg'ona shahriga borishlari yuzasidan topshiriq bergan tuman hokimligi mutasaddilari voqea joyiga kelishmaganini ma'lum qilgan.